Nima balo bu qo'shiq, nima deyapti? Bilmayman, man ham tushunmayman so'ziga. Maza qilib o'ynab ketyapsiz-ku. Go'zal, biza hozir qishloqqa ketyapmiz. Qishloqni odamlariga ashulani so'zi muhim emas. Muhimi temp bo'lishi kerak. Duqum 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 bo'lsa, maza qilib o'ynashadi. Endi san sushi yeb yurgan qiz, qayerdan ham bilasan bularni? San ham tayyorlanib tur, borgandan keyin to'yda o'ynaysan. Yo'q, o'ynamayman man, rahmat. Voy, nimaga o'ynamaysan? O'ynaysan. Ayol kishini o'ynagan kuni o'lgan kuni. Ha, yo'q e. Ha. Chunki erkak kishilarga bu gap ta'sir bo'lmay qoldi. Ha. Bitta narsa so'ray, buvingiz rostdan yomon ayolmilar? Ha, voy, buvimchi shunaqa jahllari yomon. Bitta ko'zlari ko'rmaydi. Buni ano qaroqchilarni dumalog'i bo'ladi-yu, shunaqa taqib oladilar. Rostdan? Burunlari singan, yoshliklarida boksyor bo'lganlar. A? Quloqlari ham nos singan, борец bo'lganlar, chempion bo'lganlar. Ey, yo'q, menga qarang, orqaga qaytayman, bormayman buvingiz uyiga. Yo'q, e, o'tir. Ketaman man, tushib qolaman, Yo, to'xtating borasan. mashinani. E, jim, jim, Ey, o'tir, jim. ketaman. Yop eshikni. Voy. Yop, jim o'tir. Hazillashdim, bo'pti. Unaqa emaslar bu. Bitta ko'zlari ko'rmas, ikkalasi ham ko'r. Unda tushib qoling. Ya, o'tir, hazillashdim, bo'ldi. Man siz o'rtog'ingizmanmi, hazillashasiz man bilan? San tayyor tur. Ertaga bam manga teganingdan keyin mana shu qishloqda yashashingga to'g'ri keladi. Sizga tegaman deb kim aytdi? Qishloqda yashayman deb yana. Tegmaysanmi? Hech qachon. Man Yevropada yashayman. Mabodo taqdir taqozosi bilan qishloqda yashashingga to'g'ri kelib qolsa, yashirmiding? Yo'q, taqdirni o'zgartirardim. O, san unaqa dema. Ota bobolarimiz aytgan, nonni katta tishlasang tishla, gapni katta gapirma deganlar. O'zingiz ham ota bobo bo'lib qolibsiz. Yo'q. E. Ha. Ha, ko'ramiz hali.